Assalomu alaykum, hurmatli tele tomoshabinlar. Mana bugün biz Parkent tumani Nomdana qishlog'ida joylashgan otalar choyxonasidamiz. Bugün mana shu yurtimiz faxriylari, yosh ulug' insonlar bilan mustaqilligimizni 30 yilligiga bag'ishlagan ushbu dasturimizda Mahalla telekanali hamda Nomdana qishlog'ining yosh ulug' insonlari ishtirok etishadi. Mana shu koshonaga xush kelibsizlar aziz mehmonlar. Agar da shoh bo'lsang, taxting behuda. Agar oilangda tinching bo'lmasa. Al bo'lsa-da qudrating, shaxting behuda, agar oilangda tinching bo'lmasa. Gul uying go'yo betartib turadi, oyog'ing ko'chaga tortib turadi, bir gapdan 100 g'avg'o ortib turadi, agar oilangda tinching bo'lmasa. Umring uzoq bo'lib, kirsang ham yuzga, turmushing mutlaqo tushmasa izga, hatto joning shirin ko'rinmas ko'zga, agar oilangda tinching bo'lmasa. Bejizga bu she'riy satrlarni keltirmadim, sababi yosh ulug' insonlarimizni duolar bilan, ezgu niyatlar bilan yurtimizda tinchlik, osoyishtalik hukm surmoqda. Bu kunlarga yetganlar bor, yetmaganlar bor. Yosh ulug' insonlarimizni duolarini olgan insonlar hech qachon kam bo'lmagan. Demak, hozir mana shu davramiz avvalida el yurt hurmati ordeni sohibi Mehnat faxriysi Solidin aka Salohiddinovni taklif etmoqchiman. Demak, bir ezgu niyatlari mana shu inson bilan boshlaymiz. Marhamat. Assalomu alaykum aziz nuroniylar. O'zining 30 yillik mustaqilligini nishonlayotgan yangi O'zbekistonimizda bo'layotgan o'zgarishlar turmushimizning farovonligi, yurtimizdagi osoyishtalik, farzandlarimizning baxtu saodati hamda yurtimizdagi bunyodkorlik ishlarining eng yuqori darajada ko'tarilayotganini ko'rgan faxriylarimiz ana shunday yangi O'zbekistonda yashayotganiga shukronalar aytayapti. Mamlakatimizda bo'layotgan o'zgarishlarning bosh sababi mamlakatimizdagi boshqaruv tizimidagi o'zgarishlar. Ayniqsa iqtisodiy va ijtimoiy sohalardagi islohotlarning ishchillik bilan amalga oshirilayotganining natijasi deb hisoblaymiz. Ana shunday yutuqlarga erishayotgan yangi O'zbekistonimizning taraqqiyotini ko'rgan har bir nuroniy, har bir keksa ota, otaxon qo'lini duoga ochib, ana shu yurtni farovonligini tilab duolar qilyapti. Ana shunday o'zgarishlarning asosiy sababi bu inson omili. Bizni nurli va saodatli yo'lga boshlab, ana shu manzilga boshlab borayotgan barcha yurtdoshlarimizga va eng muhimi unga qo'sh bo'layotgan prezidentimizga katta rahmatlar aytamiz. Prezidentimiz boshchilik qilayotgan barcha ijodkor yurtdoshlarimizga yaratganning o'zi madadkor bo'lsin. Mamlakatimiz bundan ham gullab yashnasin. Bundan ham baxtli saodatli yashaylik. Barchamizga mustaqillikning 30 yilligi aziz bayram muborak bo'lsin. Muhtaram teletomoshabinlar, aytib o'tganimizdek, biz Toshkent viloyati Parkent tumani Nomdanak qishlog'idamiz. Bugun mana shu ko'rsatuvimiz asosida mana shu qishloqni yosh ulug' insonlari otalar bilan birgalikda mana shu suhbatlashmoqchimiz. Men hozir davramizga mamnuniyat bilan Nomdanak qishloq fuqarolar yig'in raisi Erkin aka Norovni taklif etmoqchiman. Charchamayapsizmi? Rahmat.
Assalomu alaykum, hurmatli hamqishloqlar, hurmatli mehmonlar. Endi oqsoqol bo'lganimizdan keyin hamma ishlarga ham aralashishimiz kerak. O'sha mahalladagi ajrim deysizmi, tinch yashash deysizmi, tinch osoyishtalik bo'yicha ketayotgan barcha ishlarimizni hammasida mana shu qariyalarimiz, nuroniylarimiz doimo jonbarlik qilib ko'rsatib, bular doim bizga yordam berib turadi. Bular shunga tushunadi. Yashang, jonachilikni oldini olishda. Başka işlerde. Mana hazır birinci, üçüncü sınıflarımın hem alakada, aynıysa mesela ustazlarımız var, canadan kari ustazlarımız, uşaları numasından mekteplerde bu ara bitirici sınıflarımın hem kayısı yürü yönelişlerdeki işlerini kızıkıp, her birilerine bir yönelişlerini özgürtüsüyle hem katta katta yardımla beraber bular. Bularını patalamına yaşlı işleri kılıyordunuz. Amalım var, bana şimdi bir zamanımız tinç, o saçta yaşatkenimizde, bundan da faravan yaşatkenimizde, şükranlar bo'lsin. Yana bir bor sog' salomat bo'linglar. Oilalaringizga xotirjamlik, xoliq salomatlik, bolalar hammasini omadlarni berib, ularni rohatlarini ko'raylik. Biz qariyalari hammamizga nasib qilsin Allohim. Sog' bo'linglar, omon bo'linglar. Sizlarga ham katta rahmat, nizoskalarga rahmat. Sog' bo'linglar. Rahmat, rahmat, salomat bo'ling. Muhtaram teletomoshabinlar, men mana Nomdaniy qishlog'ini Otaxonlar safidaman. Xalqimizda bir yaxshi gap bor, duo mo'minning quroli, dinning tayanchi, yer u osmonning nuridir deyishadi. Mana shu insonlarimizni duolarini olib, mana shu insonlarimizni tabriklarini biz tinglashda davom etamiz. Mana meni yonimda suhbatdoshimiz, mana shu mahalla faollaridan Abbos ota Betayev. Assalomu alaykum. Marhamat. Assalomu alaykum va rahmatulloh va barakotuh. Bizning patriot rayon Namdana qishlog'idagi otalar shayxonzod xush kelibsizlar. Rahmat. Bizdan mana Parkent rayonida ko'p ulug'tu. Tajik, qirg'iz, qozoq, o'zbek bir millat bo'lib, bir tug'an bo'lib, bir uy bo'lib yashaymiz. Biz men misol uchun qirg'iz maktabida 31 yil matematikadan saboq berdim. 31 yildan pensiyaga chiqqandan keyin Nurakata jamoat masjidida Naib imam bolu işte böyle adam. Yaşam. 2014 yılı beni hürmet kılıp 50 de Özbek'e. Bir Kırgız'da 50 başı olup umura kaçka yönetti. Eğer de uluçluk bu konuda bu Kırgız eken ve katılsın demedi bir oğlu. Bana bizden bana şu Özbekistan'daki uluçlukluğun bana şu mesip eken bilgi de oldu. Yaşam. Vardığımız darbe maaşı müstakillikten 30 yıllık ben kutuktayımın Tinçlik basın, bağırdığınızda perverdiklerim ve bizim münaşı müstakildiğinizin dışlığa yani köz sönü kütüye besin. Assalamu aleyküm, rahmetullahi aleyküm. Ve rahmet, salam aleyküm. Rahmet bizim muhterem teletomoshabinlar, muhterem otaxonlar, münaşı tadbir iştirakçıları. Demek ki çıraylı tabriklerde çıraylı koşuklar yarışadı. Biz hazır memnuniyet bilen, münaşı Nomdaniy qishlog'ini xonanda yigitlardan biri Murodjon aka Norovni davramizga taklif etmoqchiman hamda ulardan bir diltortar taronalarni tinglaymiz. Muhtaram teletomoshabinlar, biz o'sha hayotda achchiq chuchuk pallalarini totgan, yoshlarga o'zlarini pand va nasihatlarini beradigan yosh ulug' insonlar, otaxonlar yonidamiz. Demak, mana meni yonimda Nazirota Xalilov o'tiribdilar. Marhamat Nazirota, mana bugungi kunda yurtimizda kechayotgan go'zal jarayonlar va o'zingizni qalbingizdan o'tayotgan gap so'zlaringizni bizga bildirsangiz marhamat. Assalomu alaykum hurmatli mehmonlar, qariyalar, kelgan mehmonlar. Men Murodjonni qo'shiq aytishni boshlaganidan bilaman. O'shaning uchun ustoz deb hurmat qilib aytib kelgan ekan, men Murodjondan minnatdorman. Murodjon qo'shiq aytganda men Murodjonni ketidan she'r qaytardim. O'zimcha ichimda shu qo'shiqni aytib turaman. Shuning uchun ham endi bugun asosan so'zlarimni mana qilish uchun bir ikki qator she'r aytaman. She'rlar shoir yozgan shoirlar salomat bo'lsin. Sheriyat mazlumga homiylik qilding, qaroli bo'lmading korchalonlarni. Olding pichog'inga notavonlarni, zolimlarni esa dushman deb bilding. Qultunmay kekkaygan boshni qilur ham maydan geçilmagan birar tugun kam. Qultunmay ichgan bo'lsaydi shayton ming sajda qilardi insonga ulfat.
e'tiborlaringiz uchun rahmat. Bayram bilan hammalaringizni tabriklayman. Men o'zim ham yuragimdan bayram qilib qolaman. Hammalaringizga rahmat e'tiborlaringiz uchun. Ha, rahmat, salom. Rahmat. Eslatib o'taman, biz Toshkent viloyati Parkent tumani Nomdana qishlog'idagi otalar choyxonasidamiz. Dasturimizda davom etamiz. Bizi yonimizdagi suhbatdoshimiz ana shu mahalla faxriysi, mehnat faollaridan biri Faxriddin aka, Shamsiddin Faxriddin aka, assalomu alaykum. Assalomu alaykum hammalaringa. Yurt o'tgan qariya otaxonlar va duo-g'uzorlarimiz hammasiga omad tilaymiz. Mana shundaqa ajoyib ko'rsatuvni tayyorlashga tashrif qilgan chutub qahonlarimiz o'tiribdi, Murodjon. Domlamiz Mansurjon o'tiribdi, Erkin akalar o'tiribdi. Avvalo ichlariga omad, sog'-salomat o'ynab kulib yursin doimo. Bu shu choyxonani tashkil qilgan odam bu Sattor aka Karimov degan inson mana shunday ajoyib joyni tashkil qilib qo'yibdi. Mana yaqinda xabarlarim bor, prezidentimiz tadbirkorlar bilan uchrashuv shunaqa ishlab qilayotganini ro'yobga chiqarishni doimo qo'llab-quvvatladilar. Men o'ylaymanki, bu yerda albatta kelajakda har bir qishloqlarning faxriylari o'tirib, shu yerlarda dam olib, davlatimizni siyosatini qo'llab-quvvatlab, yoshlarga tarbiya berishda o'zlarining mahoratini ko'rsatadigan umiddaman. Mana bu qishloq Nomdanak degan qishloq aslida bu tarixiy sana tarixiy katta tarixga ega. Bir paytda 986 yilda shu qishloqdan Eron sayyohi o'tgan ajoyib inson. Shu qishloqni ta'riflaganda al-Muqaddis degan odam bu qishloqqa juda katta baho bergan. Chunki Parkentdan Samsarak degan joydan oxiri Namadvanak degan shaharga keltirdim degan joyi bor. O'shanda hozir bu qishloqning tarixi 1000 yildan oshib ketgan bo'ladi. Bu qishloqdagi yetuk juda ham ulamolar, katta vazirlik fuzolalari o'tgan anishlari hammasi ham shu qishloqni obod qilishga o'zlarining hissalarini qo'shgan. Shuning uchun mana shu yerda bugun mustaqillik kuni munosabati bilan ajoyib tadbir tashkil qilganda shu O'zbekistonimizni taraqqiyotga hissa qo'shayotgan bu yerda yoshlar ham, qariyalar ham ko'p. Ularga hammasini omadini bersin, sog'-salomat yursin. Hammalaringiz sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Yaxshi kunlarda uchrashishga hammaga nasib etsin. Rahmat. Rahmat, rahmat. Demak, biz yana chiroyli tabriklarga, chiroyli taronalarga ulashda davom etamiz. Hozir navbatni bir chiroyli qarsaklar ostida mana shu qishloqdan chiqib o'ziga yarasha bir chiroyli muxlislarga ega bo'lgan san'atkor xonanda Murodjon Norovni davramizga taklif etamiz. Muhtaram teletomoshabinlar, biz Nomdanak qishlog'idagi otalar choyxonasidamiz. Dasturimizni davom ettiramiz. Mana Nomdanak qishlog'ining go'zalligi to'g'risida go'zal qo'shiqlar yangradi. Nomdanak nafaqat san'atkorlar yurti, balki ijodkorlar yurti ham deyishimiz mumkin. Mana meni o'ng yonimda Rauf Qayum hamda chap yonimda Didor Murod shoirlarimiz o'tirishibdi. Demak, suhbatni mana shu insonlar bilan davom ettiramiz. Marhamat. Assalomu alaykum, olam bor. Ushbu qo'shiqga xush kelibsizlar. Hammalaringizni O'zbekistonimizni, janozi O'zbekistonimizni 30 yilligi bilan, mustaqilligini 30 yilligi bilan qutlayman. Shu o'rinda men bitta she'r yozgandim, shuni o'qib berishga ijozat bergaysizlar. Rahmat. Avvalo minbor va ta'zim jahon tanigan o'zbek uchun, vatan deya boshlanar so'zim ezgu orzu muhabbat uchun, tarix yangi sahifa ochdi, humo qush parvoz qilmoq uchun, el adolat mehrin sochdi, tenglar ichra yashamoq uchun. Tinch musaffo moviy u osmon, yulduzlari porlaganda tun, farzandlari izlanar har on, buyuk davlat kelajak uchun, bobolardan qolgan bir meros, el ko'raga yaramoq uchun, endi xalqim o'zliging ham ros, obod elda yashamoq uchun, qutlug' bayram shodlik tantana, necha avlod orzu qilgan kun, o'taverar qancha yil sana, yayra dilim o'zbegim uchun. Yana bir bor 30 yillik bilan sizlarni tabriklayman. Assalomu alaykum, hurmatli aziz akalar, avvalo xush kelibsizlar yurtimizga. Endi bu yurtda tug'ilgandan keyin manimcha hamma shoir bo'lib ulg'aysa kerak. Hozir shunday tinch zamonamizda otalarimizni raqs tushganini ko'rib bir armon o'tdi. Hamma narsa, yurtimiz tinch bo'lsa hamma narsa topilar ekan, shu otasi borlarga havas qildim. Albatta. Endi hozir sizlarga bir yangi shu ijtimoiy tarmoqlarda xalqimiz tomonidan yaxshi qabul qilingan bir she'rimni o'qib beraman.
Zira şu otasidan bir haber qolayotgan, gohida ish deb şu o'zini mas'ul vazifasi deb ota-onasidan uzilib qolayotganlar uchun bu ibrat bo'ladigan umiddaman. Marhamat. Qo'ng'iroq qilib tur, bolam bir marta. Dunyosi o'tkinchi, hammadan qolgan. Men ham bir kun tashlab ketaman shartta. Jon o'g'lim telefonga agar pul solsang, qo'ng'iroq qilib tur, bolam bir marta. Didoringa to'yib, dillashgim kelar. Otalik mehrimni bo'lishgim kelar. Sen bilan juda ham gaplashgim kelar. Qo'ng'iroq qilib tur, bolam bir marta. Qiynalsang ro'molga tugib qo'yganman. Olib ket, nafaqam yig'ib qo'yganman. Sen uchun anjirlar ekib qo'yganman. Qo'ng'iroq qilib tur, bolam bir marta. Kelinim omonmi? Nabiram qalay? Demasmi bobomni ko'rgani boray? Do'ppimda yong'oqlar terganman talay. Qo'ng'iroq qilib tur, bolam bir marta. Ishlaring yaxshimi? Ayt hayotingni. Butun qishloq alqar qildi otingni. Yoqlabsan olimlik nomzodingni. Qo'ng'iroq qilib tur, bolam bir marta. Eslarmisan go'dak chog'ingda sani? Yelkamga opichib mingazganimni, tetapoyi etib yurgazganimni. Qo'ng'iroq qilib tur, bolam bir marta. Kech kuzning shamoli qiynaydi qurg'ur, og'riydi silqillab shu oyoq o'lgur. Ilohim, xirmoning bug'doyga to'lgur. Qo'ng'iroq qilib tur, bolam bir marta. Tushimga kiradi rahmatli otam, ko'ksiga bosib ter o'sho'rlik bolam. Ilhaqman erta bor yo'g'im bilmayman. Qo'ng'iroq qilib tur, bolam bir marta. Supada chorasiz yer chizib yarang, xassaga suyanib qolganman arang. Mo'ltirab ingrayman, otangman otang. Qo'ng'iroq qilib tur, bolam bir marta. Dunyosi o'tkinchi, hammadan qolgan. Men ham bir kun tashlab ketaman shartta. Jon o'g'lim telefonga agar pul solsang, qo'ng'iroq qilib tur, bolam bir marta. Mana ibratli she'rim. Rahmat. Endi qalbdan chiqqan so'z qalbga boradi deyshadi. O'ylaymizki, Murod aka, mana shu she'ringizni tinglagan mana shu teletomoshabinlarimiz albatta ota-onalardan xabar olish uchun menimcha telefon qo'ng'iroqlarini boshlagan bizga. Rahmat. Rahmat, salomat bo'linglar. Rahmat. Har bir sohada yurtimizda keng ko'lamli islohotlar amalga oshirilayotganligiga hammamiz guvoh bo'lib turibmiz. Jumladan diniy sohada ham juda ko'p ishlar amalga oshirilmoqda. Tumanimizda 12 ta jami masjidi bor. 12 ta jami masjidi sobiq ittifoq davrida asosan omborxona sifatida foydalanilgan. Mustaqillikka erishilgandan keyin bu masjid yana xalqqa qaytarib berildi, ta'mirlandi, sharoitlar yaratildi. Lekin bugunga kelib bu masjidlarimiz endi mutlaqo talabga javob bera olmaydigan holatga kelib qoldi. Bugun mana shu yerda o'tirgan yoshi ulug' nuroniylarimizni sa'yi harakati bilan, oq fotihalari bilan, homiyliklari bilan, shijoatlari bilan tumanimizdagi deyarli barcha masjidlarimiz to'liq qayta qurildi. Hozir 3 ta masjidimiz topshirish jarayoniga tayyor turibdi. Shu bilan birgalikda 3 ta masjidimizda juda keng ko'lamli yana shunaqangi to'liq qayta qurish ishi boshlanilgan. Bugun mana shu yerda o'tirgan qariyalar mana shu ishlarda jonbozlik ko'rsatayotgan. Ular yoshim o'tib qoldi, bo'ldi endi yoshlar qilsin demasdan o'zlari shijoat, o'zlari g'ayrat ko'rsatib bugun yoshlarimizga namuna bo'lib turgan insonlar yig'ilgan bu joyda. Shu bilan birgalikda azizlar, bugun xalqimiz olib borayotgan ishlardan hammalari mamnun. Chunki qurilayotgan masjidlarimiz mana shu xalqimizni homiyligi asosida qurilyapti. Shu insonlarimizni ko'rsatayotgan sahovati asosida qurilyapti. Bu xalqni olib borayotgan ishlar minnatdor ekanligini bildiradi. Biz birovni xonadoniga borib, yoki birovni oldiga borib, falon narsada yordam qiling deb iltimos qilayotganimiz yo'q. Xalqimiz o'zi kelyapti masjidlarimiz ostonasiga. Hali biz nimasini qilib beraylik, bizlarga ham bir narsani ayting, biz ham shuni bajaraylik deydigan so'zlar bilan kelishyapti. Demak, bugun yurtimizda keng ko'lamli bunyodkorlik ishlari amalga oshirilmoqda. Yoshlarimiz shijoatli, yoshlarimiz ilmli, yoshlarimizda hali g'ayrat yetarli. Lekin bugun bu yurtda yashayotgan mana shu nuroniylar ham yoshlardan kam emas. Mana shu nuroniylar ham demakki, o'zlarini shijoati bilan, o'zlarini g'ayratlari bilan bugun shu yurt obodligiga hissa qo'shishyapti. Alloh taboraka va taolo bu aziz insonlarni, tabarruk yoshdagi nuroniylarimizni umrlarini bundan ham ziyoda bo'lmoqligini o'zi nasib aylasin. Necha yil yashading?
Gap unda emas, nima ish qilgansan o'shandan gapir. O'tgan umr emas qilgan ish bilan qimmati o'lchanar insonning axir. Umri o'tganlar bor suvsiz bulutday, yerga tashlamagan bir tomchi ham nam. Agar inson bo'lsang, naf yetkaz yurtga. Faqat yashashgina inson uchun kam deyishadi. Hurmatli tele tomoshabinlar, mana meni chap yonimda mana shu nomdanak qishlog'ini yosh ulug' otaxonlar o'tirishibdi. Biz ular bilan bevosita hozir suhbatlashamiz. Assalomu alaykum otaxonlar, charchamayapsizlarmi? Sizlaringiz yaxshimi? Bayramlar muborak bo'lsin. Marhamat, mana meni yonimda mahalla faollaridan Erkaboy ota Otaboyevni dil so'zlarini tinglaymiz. Ota marhamat. Avvalo assalomu alaykum. Men hozir menga so'z berganingizdan keyin ko'p hayollarga borib to'lqinlanib ketdim. Sababi biz shunday bir oliy janob, shunday bir ajoyib yurtda yashayapmiz. Yana shunday bir prezidentimiz borki, faqat xalq manfaatini ko'zlaydi. Biz nuroniylar albatta shunday ajoyib vaqtlardan, ajoyib kunlardan xursand bo'lmasdan hech ilojimiz yo'q. Albatta. Bizning vazifamiz nima? Faqat bitta. Yoshlarga qo'limizdan kelgancha o'zimizni ajoyib maslahatlarimizni berish. Mana shunday o'zimizni qarab turmasdan yordamimizni bersak, Xudo xolasa hech qachon kam bo'lmaymiz, yana yaxshidan yaxshi, katta-katta hurmatlarga sazovor bo'laveramiz. Mana shu mahalla faoli sifatida bugungi kunda nomdanak qishloqda yoshlarga berilayotgan e'tibor borasida nima deysiz? Bekarga ham men gapimni yoshlarga, prezidentimiz, muhtaram prezidentimiz ko'p sohalari to'liq egallagan. Lekin yoshlarga bo'lgan mehr-muhabbati, yoshlarga bergan e'tibori haddan tashqari ko'p. O'shaning uchun ham shu gapni aytib o'tdim. Yoshlar har tomonlama hozir rivojlanmoqda. Toki yosh haligi hali maktabga bormagan, onadan tug'ilgan go'daydan boshlab uni yoshli bola bog'chalaridan boshlab uni maktabi, uni oliy maktabi hammasiga ahamiyat beriladi. Qishlog'imiz o'ta ziyolilar qishlog'i. Qishlog'imizda bir yilda 40-50 ga yaqin bolalar oliy maktablarga kiradi. Mana shuni o'zi ko'rib turibsizki, prezident muhtaram prezidentimizni xalqqa bergan e'tiborini qishloq ahli labbay deb qabul qilayotgan. Sizni ko'rib turgan tele tomoshabinlaringizni tabriklashingiz mumkin. Mustaqilligimiz 30 yillardan birga o'tdi. Rahmat. Hammalaringizni muhtaram yurtdoshlar, mustaqilligimizning 30 yilligi bilan tabriklayman. Hammani oilasida faqat tinchlik, salomatlik, baxt, saodat, omad bo'lsin. Hammalarimiz farzandlarimizga bosh bo'lib mana bu kasallik, COVID degan kasallikni oldini olib birgalashib shu kasallikdan qutiraylik. Xalqqa faqat salomatlik bo'lsin. Rahmat, salomat bo'ling. Muhtaram teletomoshabinlar, biz ijodkorlar davrasida ham bo'ldik. Otaxonlar davrasida ham bo'lib, ular chiroyli bir duolarni oldik. Mana meni hozir yonimda mana shu nomdanak qishlog'ida yurtning eng go'zal kunlarida o'zlarini beg'araz xizmatlari bilan el yurtimizni ko'ngli olib o'tirgan san'atkorlarimiz o'tirishibdi. Demak, Murodjon aka Norov hamda Alisher Abdukarimovlar. Avvalambor assalomu alaykum. Bizni shu oynai jahon orqali ko'rib turgan azizlar. Mana bugungi mana shu tashkiliy kechalarda bugungi mana otalar choyxonasi, mana bugungi qishlog'imizni nuroniy otaxonlari yig'ilib mana shu anjuman kechani chiroyli o'tkazmoqdamiz. Bu kunlarni avvalambor Allohga beada shukronalar bo'lsin, yetkazganiga shukur. Endi mana hozir mamraga siz bizga shu ustoz shogird Alisherjon menga shogird bo'ladi. Yoshligidan beri menga ergashadi. Doim men mana bilda aytganimni qiladi. Ba'zi bir yo'l yo'rolarni men o'rgataman. Ibrat olib mana Xudo xolasa yaxshi kelajagi bor yigitlardan bittasi. Bunaqangi shogirdlar bizda meni o'zimda ancha juda ham ko'p. Men demoqchi bo'lgan narsa endi tabrik, bitta azgina tabrigim bor shu el yurt xalqimizni. Marhamat.
avvalambor muhtaram prezidentimizga ming marta rahmat. Bizaga mana mana shu yo'l ochib, san'at yo'lida qancha-qancha yo'llarni ochib, bizga mana bu shukrlarga yetkazib, mana shu muhtaram prezidentimiz katta hissalari katta bu kunlarga. Demoqchi bo'lgan narsalarimiz bundan buyon mana ish qilib, mana xudo xolasa mana shu san'at yo'llarini yana rivojlantirib, yilimizga, xalqimizga, yurtimizga shu azgina bo'lsa ham oziqa berishga harakat qilamiz. Mustaqillik bayrami bilan elimizni, xalqimizni, yurtimizni chin yurakdan tabriklayman. Sog'-salomat bo'linglar. Tinchi bor odam, qalbi xotirjam odamga hamma narsa tatiydi. Bugun mana siz guvohi bo'lganingizdek, yosh ulug' insonlarimizni, otaxonlarimizni chiroyli bir duolarini, yoshlarga berayotgan pandu nasihatlarini, mulohazalarini birgalikda tingladik. Zero aytilganidek, qarisi bor uyning parisi bor deyishadi. Muhtaram teletomoshabinlar, bugun biz ko'rsatuvimizni Toshkent viloyati Parkent tumani Nomdanak qishlog'ida tasvirga tushirdik. Bugun mana shu Nomdanak qishlog'ining eng ulug' aziz insonlari, mana shu nomdanaklik yoshlari to'g'ri yo'lga ko'rsatayotgan otaxonlari chiroyli duolarini, chiroyli fikrlarini tingladik. Shoirlari she'rlaridan tingladik. San'atkorlarimizni go'zal taronalardan birgalikda bahramand bo'ldik. Mahalla tele radio kanali Otalar choyxonasi ijodkorlari bugun sizning xizmatingizda bo'ldik. Bizni ko'rsatuvlarimizni kuzatib boring. Biz sizga a'lo kayfiyat tilaymiz. E'tiboringiz uchun tashakkur.